Translyatsiya homiysi Asaka Bank. Translyatsiya homiysi O'zsanoat qurilish bank. NBU translyatsiyaning homiysi. G'azni ilovasi orqali sizda 100 million so'mgacha garovsiz va kafilsiz mikroqarz olish imkoniyati bor. Mobius, birgalikda sportni rivojlantiramiz. Bangkokka muntazam aviaqatnovlar. Uzbekistan Airways, Markaziy Osiyo qanotlari. O'tgan mavsumning eng kuchli klublaridan biri bo'lgan Barselona La Ligada chempionlik unvonini himoya qiladi. Real esa yangilangan tarkib va yangi murabbiy bilan Flik shogirdlariga raqobat taklif etish niyatida. La Liga doirasidagi Real va Barselona ishtirokidagi uchrashuvlarni sport va futbol telekanallarida jonli efirda kuzatib boring va sevimli jamoangizni qo'llab-quvvatlang. Mobius yanada mazza. Milanga muntazam aviaqatnovlar. Uzbekistan Airways, Markaziy Osiyo qanotlari. Xalq bankidan yillik 17% stavka bilan farovon ipoteka kreditlari. NBU translyatsiyaning homiysi. Translyatsiya homiysi O'zsanoat qurilish bank. Translyatsiya homiysi Asaka Bank. Va Fayzullayev hisobni oshirdi. Uzumbank esa sizning hisobingizni oshiradi. Ilovada limitingizni biling. Limit bu doimo qo'lingiz ostida bo'lgan pul. Uni istalgan maqsadda ishlating. Maoshingizdan oldin yoki katta xaridlar uchun ozgina oling. Uzumbank ilovasini yuklab oling. Pul doimo qo'lingiz ostida. Bizning didlarimiz farq qilishi mumkin. Lekin ko'pikli Jacobs Cappuccino bizni birlashtiradi. Jacobs, hayot lazzatidan bahramand bo'l. Bolangizga planshet olib berish 30 minut. Kredit bo'yicha javob olish 1 minut. Orzu bo'lsa, pul topiladi. TBC bankdan onlayn kredit oling. Borjomi. Oching, rohatlaning, yengillikni his eting. Kardiomagnil yurakchilari bu avlodlar tanlovi. Kardiomagnilni muntazam qabul qilish tromboz va infarkt xavfini kamaytirishda yordam berishi mumkin. Kardiomagnil yurak uchun yengillik, hayot uchun vaqt. Hammasi mening hisobimdan. Men ham ulardan sim karta buyurtma qilgan. Uyga pul o'tkazish ham komissiyasiz. Pro obunasi bilan cashback ham ko'proq. U ham T-Bankmi? Ha, T-Bank. T-Bank bo'lsa bas. T-Bank shunaqasi bitta. Prostamol Uno oling. Prostamol Uno erkaklar uchun dori vositasi. Qulay yashash uchun ipoteka oson, endi pasaytirilgan stavkada yillik atigi 16,99%. Kompaniya bor, sevimli film bor, Lays bor. Katta qadoq, yorqin taassurot. Bu juda qimmat reklama bo'lishi mumkin edi. Ammo biz parvoz sosiskalarini adolatli narxda sotish uchun arzonini suratga oldik. Parvoz Raduga. Adolatli narx. Ish haqi kartangizman va doim yoningizdaman. Eng kerakli paytlarda NBUdan ish haqi kartasi doim yoningizda. Ish haqi kartasi egalari uchun mikroqarz, avtokredit va ipoteka kreditlari kamaytirilgan foiz stavkalarda beriladi. NBU doimo siz bilan birga. Kardiomagnil yurakchilari bu avlodlar tanlovi. Kardiomagnilni muntazam qabul qilish tromboz va infarkt xavfini kamaytirishda yordam berishi mumkin. Kardiomagnil yurak uchun yengillik, hayot uchun vaqt. Oshpazim juda iste'dodli. Essiz hech kim ko'rmayapti. Bu g'oyani amalga oshirib ko'rsangchi. Hisobchi albatta pul yo'q deydi, lekin keyin yechim taklif qiladi. Mamlakatimizning barcha hududlaridagi Ipoteka bank OTP Group filiallari orqali kichik biznes kreditini 3 kunda rasmiylashtiring. Zo'r.